Mana biz gapirsak ertaga bo'ladi. Qurib bitgandan keyin, yaqilgandan keyin ishtirani o'tkazib, mana biz bilan bemalol gaplashishlari mumkin. Doimo xizmatdamiz. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Şu pizzamızda yapmış, iyi güzel şey yapmış kardeşimiz. Güzel, çok memnunuz. Teşekkür ederiz her gezge. Çok memnunuz. Güzel çıkmış. Teşekkür ederim abi sana da. Ellerine sağlık. Çok güzel çıkmış. Assalomu alaykum ahli hurmatli do'stlar. Navbatdagi kampichkamiz Namangan viloyati Norin tumani Haqlovat shahriga o'rnatdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sallohida nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Biz olib boradigan narsalar: pechka, abrisopkag'ish, ugonlik, les turbasi, reshotkasini borib o'rnatib yoqib beramiz. Uyda egasi shiperdan chiqadigan masalan bizni beradi, sement qulini beradi, qolgan yo'qni borib o'rnatib yoqib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ventilyator yo'q orqada. Mana mo'riga qo'ysa, kuldonga qo'ysangiz ham kuldondan tortib ketaveradi. Yonmaydi. Pechka to'rlik listda bo'lgan. Mana qalonligi 4. Lazerda kesilgan bular. Old tarafda turbasi bo'ladi. Orqa tarafda turba bo'lmaydi. Orqa tarafini ko'rsatamiz hozir. Mana orqa tarafi. Ikkita xonani bemalol isitaveradi. Videoga like bosib, kanalga yangi bo'lsa obuna qilasizlar. Gazga moslamoqchi bo'lsalaring, mana bu teshiklari bor. Teshiklardan tiqib moslab olasiz. Bo'lmasa kuldonlarga ham moslasa bo'ladi. Kuldonlarga ham garnirga o'rnatib, gazga moslasa ham bo'ladi. O'tin, ko'mir, gaz, tappi, nima yonadigan narsalar bo'lsa, bemalol yoqaverasizlar. Eshiklarni ochib qo'ysangiz ham oynalar qo'yish shart emas. Mana eshikni ochib qo'yib, tomosha qilib o'tirilaveradi. Va tutam qaytarmaydi. Xudo xolasa ko'p yillar xizmat qiladi. Yaxshi kunlarda, to'ylarda xizmat qiladi. Biz kechamiz. Mana biz gapirsak